Teshib chiqsanglar. Rozi emasman. O'g'lim, senga shunaqa tarbiya berganmidi? Ming la'nat, ming la'nat. Iflos ekansan. Men senindan foydalandim, noma. Xudodan qaytadi hali. Haromxo'r, iflos ekansan. Saniyam ona tuqqan it. Bilib qo'y, bu mansabni boylar bermagan. Juvorni men quvording-ku. Hali qarab tur, teshib chiqadi. Savol javobini o'yla u dunyoda. Iflos. Sanga tarbiya bergan ota-onangga ming la'nat bo'lsin. Bolalaringdan qayt. San iflos odammassan. Bolam, sendan rozi emasman.